Ina shashlik. Yevering orasida tovuqning go'shtini yeb. Orasında bir mal go'shti, qo'y go'shti yenglar jo'ralar. Arası anını to'ntar deysizmi? Pishib ketmasin bir yog'i. Barchangizga faqatgina sog'lik, omonlik, barcha niyat orzularingiz albatta ushalsin. Men shuni har tomonlama guvohi bo'lishni istayman va sizlar bilan birga doim hayot nima olib kelsa, agar shu hayotni har tomonlama lazzatidan foydalanishda ham, qiyinchilikni aytaylik, yengishga ham birga bo'laylik. Albatta o'z murodimizga yetaylik.